Vijdonli, insofli, yaxshimisan? Yirtilib ketmasin dollar. Ha, bu vijdon bormi? Bor, joniga bor. Ha, bu yangi bozor bilan Chorgo'zarda odam qolmayapti, ilib ketyapsiz. Men kelib to'xtamasimdan ilib olib ketib qolsa. Ha, hop, to'xtang, jahon aka, to'y nima bo'lyapti, to'y? To'yga men kirrada ortmasam chiqolman, yaxshi bo'lyapti kirra. Aha. Ha, роддом da tug'ilganmisan? Biz ham роддом da tug'ilganmiz aka, роддом da tug'ilamiz. E? Ha, men ham роддом da tug'ilganman. Sal bir xil bo'laylik. Bo'ldi. Ketimdan bir soatdan keyin chiqqin, ilib ketavermasdan. Kunduzi ham Ramazon aytamizmi? Tем более Damas'ni uyga ya. Ro'za keldi, bildirami? Qozonga yo'q, qo'ydinglarmi? От души, bolalar, rahmat. Maza qilib yubordim. Yo'q deymi, damaschilar sherlik bo'lyapti. Meni kechir. Seni sotib Damas olmasam bo'lmaydi. Damaschilar ishtiyori boryapti. Xayr. To'qqiz boqqa bor. Qo'shni, qo'shni, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Mana o'tgan safar bergan pulingiz bir hafta bo'ldi. Rahmat katta. Vaqtida berganingiz uchun, qo'shni. Mana shu pul xo'p bo'lsin. Sizdagilar ko'paysin. Мужик, Damaschi. Assalomu alaykum. Ramzon aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Aka, 15-ga to'y aytuvdik. Adminis umuman vaqti yo'q deyapti. Aka, shunga 1 minutga bo'lsa ham borib bering, aka. Hamma to'yga boradigan vaqtimiz bo'lganda, xudo xohlasa, boshqa safar. Kichkinaligimda haligi qora bulut, ashin aka, tishim ashim bilan chiqqan aka, unadi demang, jon aka. Bahramjon! Hey! 15 число ga Damas berdi uylayotgandik, vaqt bormi? Bo'ldi, vaqt topib boramiz. Ha, bo'ldi uka, kutaman, sizdan chiqmasin. Yo'q, xo'p deyapti. Aka, menga yo'q de. Aka, u qanday? Ular Damaschida ishimiz tushib turadi. Damas olaman shekilli. Ulim, o'zi ochilishiga necha minut qoldi? 5 minut, dada. 5 minut? Ungacha kecha ko'p ketaman shekilli. Vaqt bo'ldi, adajon. Vaqt bo'ldi. Vaqt bo'lgan bo'lsa. Nostop. Nostop burada hello. Lunga qo'qanda. Mana dadajon, nosisdan yer degiz qo'yma. Nostop! Tur, nostop, ko'zimga ko'rinma. Nostop o'g'il bo'l. Nostop ul bo'lgan. Nos, nos, nos. Nos, nos, nos. Oh, nos, nos, nos. Ob hayot. Oh. Oh, uka, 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 ulim, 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 ulim. Tepyapti, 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 tepyapti. Oh, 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 oh. Talabalar kvartirada bir-biriga boshida qanday munosabatda bo'lishadi? Aka, qo'ying, o'zim yuvib qo'yaman deyaptim. Uka, jichcha hijolat bo'lib qolyapman. Aka, yoshingiz katta, o'zim yuvaman deyaptim. 3 oydan keyin esa Molni yedingmi, o'zi yuv deyaptim. Sendan katta edi-ku. Katta bo'lsa, ondan kattasan deyaptim. Aka, biza законный bolalarmiz. Kvartira pulini vaqtida beramiz. Насчет qizlar mumkin emas, bilasizlar. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Sen nima gapirmading? E, meni dadam aytgan, ayol kishiga bosh egmaydi. Be, senlar boshiga o'rasanlar, omon lekin qoyil qolmadim. Xola, unaqa qilma, xola, ko'chalarda uxlayman, xola. O'zimni, xola. Ey, что за безобразие? Везде тараканы. Qanman. Akalar, mana shu jiyanim ko'chada qolib ketibdi. 2 kun mashga boshpana berib turaylik deb o'ylayaptim. Bemusofachilikka bir-birimiz qo'llamasak bo'lmaydi. Kesin. To'g'ri olmoq, 2 kun degani 3 oy demay bir zamon turadi bu. Tushunyaptimi? Sani ham tog'angni qizi 2 hafta yashadi-ku. Yo'q, yo'q, u qiz emas, kadisadi. Onang endi kecha pul tashlagandim-a Wi-Fi. Yo'q, onang endi. Egasi keldi. Ey, to'xta. To'xta, ber aka. To'xta. To'xta. To'xta, tutdimmi? 2 kundan beri uyim tagida nima qilyapsanlar, ha? Ana, Wi-Fi'ingizda ulanib PUBG Mobile o'ynayotgandik amaki. Siz Wi-Fi zakun ishlaydi. Ha, qotmaydi. Nima u PUBG Mobile? E, PUBG Mobile nimaligini bilmaysizmi? Yo'q. PUBG Mobile zo'r o'yin. Hozir uni 3.9 versiyasi chiqqan. Ana transformerlar bilan hamkorlik. Nima bilan? Ha, Optimus Prime yoki Megatron bo'lib o'ynasa bo'ladi amaki. Undan tashqari arenalarda jang qiladi. Keyin energon to'playdi, robotlarni kuchaytiradi va super kuchlardan foydalanadi. Yana Neon Fortpost qo'shilgan. U yerda robotlar, portalli arenalar va kelajak texnologiyalari bor. Bu yomon emas, zo'r-ku. Bu hali hammasi emas, yangi takomillashgan kosmik hoverboard ham qo'shilgan. Uni minib arenada uchish mumkin. Hoverboard? Avo, filmlardagidek yana 10-iyuldan boshlab mumiyolar qutisi qaytdi. U yerda yangi Polar Spectre muz kostyumi, avtomatli mumiyo va boshqalar bor. Amaki, hammasi yana oldingidek, faqat hozir kuchli va zo'rroq. Tushundim, hay, zo'r ekan. Menga ham ulab beringlar, скачать qilib beringlar, hay, PUBG Mobile. Ya, sizlar nima kerak amaki? O, siz ham скачать qilib bersak, keyin Wi-Fi ulanasiz, Wi-Fi'da 3 kishi o'ynasa, keyin bizlar qotadi, bo'lmaydi. Onang ham gullab. O'zim Wi-Fi'im-ku. Hay, nima qilasiz o'zingiz bo'lsa ham? Tur yoqa, uyim tagida qaytib ko'rmay. Tur yoqa. Ket. O'zim ham skachat qilib bilaman.